Biz mağda 26'dan 27'den hat yapız. Nömerge 24'ge veririz. 24'dan hem tüşü veririz. 24'dan hem tüşü veririz. Variant bankke? Yok, buna kanadı yok. Nakka? Nakka işte. Bankke kadar oranız. 1,5 bin pulu bu sanki. 1,5 bin pulu bu orda. Bank bile. Kısa bulur orada. Yarından kemater veririz. Nak bu sır. Kança veririz? 3,000'ge buladı bankke. 3 tepasta yapışalımız. 3,000'ge bu olmayınca hankeli. Hurmatli obunachilarimiz, bankka kelishsa bo'ladimi? Bankka kelsa. Nechta pul beradi? Barteriga kelsa. Barteriga qanaqa mashinalarga? Devo, Liboyga. Devo da Liboyga. Bankka nech pulidan chiqsa bo'ladi aka bunga? Bunga 30 foiz kelsamiz, balonlarimiz yaxshi, oldinchi yilga. 30 foiz kelsamiz bor, apshka holatlari yaxshi. Tom dinamiz. Chexollar o'ralgan 2000 puli borga bankka chiqaveradi. Qayerda mashinasi aka bu o'zi? Shahar. Shahari mashinasi. 3,5 oxira. Undan tushmaysiz vobshe. Yo'q, uni o'zidan ko'rasizmi? Nomeringizni yozib qo'yaylik. 900 bo'ladimi? Qancha bo'ladi? 2900 bo'ladimi bu ang? Keyin uyog'ini o'zi to'lab olsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Aka, nomeringizni yo'lda qilib beramiz. Yana ham yo'lda qilib beramiz, ha, kelishib. Kelishib, xolosa. Bo'laveradi. Mana hurmatli obunachilarimiz, Matiz avzorlarini ham boshlab yubordik. 2012-da esa, 2012-yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomobilimiz. Motor holatlarini ko'rib turibsizlar, konditsionerlarimizgacha bo'lgan, gazga ham, benzinga ham yuraveradi. Rasxodlari yo'qmi? Probegi necha ekan buni? Qancha yurib qo'ygan? 277 ming yurib qo'ygan. Balonlarimiz ozuncha yurgan, lekin holati yaxshi. Bu best. Best mashinamiz, ko'rib turibsizlar. Aytishga holatlari, dokumentlari tayyor, ishcho kelishib bo'lsa ketaveradigan holatda. Kraskasi o'chadiganmi aka buni? Ha, olgansiz ha buni aka. Yaxshi. Hovli tarpeda qismlariga tashlab qo'ygan ekan mana qalarimizdan. Chexol, tipa chexol qilib. Tom qismlari sidinalarimizga chexollar kiydirilgan. Mana hurmatli obunachilar, orqa tomon shuvay qismlari. Strashni kaltalari yo'qmi aka? Kraska petlovlari bor. Antak avariya holatlarini bilmayman deyapti. Akamiz ham o'zi olgan ekan. Menimcha o'tsa kerak u o'zini rangi, radnoy svetlari mana ko'rib turibsizlar. Zapaskamiz yo'q ekan. Qozon holatlari bu shunda yaxshi. Qoplarni ko'rib turibsizlar. Kech pul deyapsizlar aka buni? 3,5 ming. Variant bankka faqat naqdmi? 3,5dan kamaytirib berarsiz naqd bo'lsa. Qancha qilib berasiz? 3,000ga bo'ladimi aka? 3 tepasida gaplashamiz. 3,000ga bo'lmaydi aka akalar. Hurmatli obunachilarimiz, qadiganlar bo'lsa hozir telefon nomerini so'rab beraman. Qayerda mashinasi bor aka o'zi? 3-chi mikraman. Mesnida, короче, Andijonning mashinasi. Nomeringizni yozib qo'yaylik. 99. 99-li 809. 6501. O'zbekiston maktabi bilan telefon qilib bog'lana olasizlar. Ushbu best sariq matimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol telefon qila olasizlar. Hammaga rahmat. Mana hurmatli obunachilarimiz, 2008-yil ishlab chiqarilgan Matiz MX avtomobilimiz. Probegini qancha dedingiz? 300 460. Ha, 468 ming. Ko'rtirishlar, motor holatlari, rasxodlari yo'q, ha? Yo'q, yangi bo'lgan, motor holatlari yangi bo'lgan. Gazga ham, benzinga ham yuradi. Kraska holatlari? Kraskasi bor, yo'q deb edi, lekin suyagi butun. Suyagi butun. Eng qizig'i suyagi butun. Tak, balon holatlari mana ko'rib turibsizlar, ozuncha yurgan, lekin holatlari yaxshi. Mashinamiz MX. Apshka holatlari o'ta shilinib, yirtilib ketmagan, lekin holati yaxshi. Suvay holatlari butun.
Yengil klaska betmoqlari bor, gazlari bor deyapti. Klaska betmoqlari bor. Lekin holati yaxshi ekan mashinani. Tapini holatlarini ko'rib turishlar, barlarimiz yo'q. Orqa tomon va tom qismlari chexollar kiydirilgan. Sidinalarimizga qaysi baraka bo'ldi? Nasib bordi. Buni necha pul ketdi? 1 yarim. 1 yarim. Ortasını açalım. Bunun şu açılmayı koydun. Ha açılmayı. Yol tamamen değil mi? Ha yol tamamen doğru. Her yana orada. Gazları bu. Ortasını açalım bunu. Açıldı mı? Ökerletken mi ki? Ha açıldı. Gazları yengi mi? He gazları yengi. Zapaskamız? 12. Yok okey. Gazlarımız 12 yengi de yaptı. Çok fazlalarını gördükler. En kızıgı rasodları yok ha ki boşuna? Yok. Yok. Boşuna geç yok. Dokumentları bir doğradı mı? Bir boy bulur. Hayat boşunası mı bakayım? Ancan'da ki. Ancan şaharlı boşunası. He. Hiç buldu yapsınlar ki bunu? Kula 3700 lazım üç bir yer. Varyant bank ya? Banka qidir olamiz. 1.5 ming puli bo'lsa. 1.5 ming puli borga bank bilan chiqsa bo'laveradi. Andijoncha Abzor kanalimiz aka. Xo'p, buni 3.5 dan 3.5 dedingizmi? 37 dan 37 beramiz. Qancha tushib beramiz agar naqd pulim bor deganda shtir oladigan bo'lsa. Naqd pul bo'lsa yengilroq qilib beramiz. Oxirgi narx qancha aka? Boraman ha. 33 ga bera olaman. 33 ga oxir ha aka. Uni uyarga iloji yo'q ha aka. Tak, nomeringizni yozib qo'yinglar aka. Nechili? 93li. 93li 783. 783 47 47 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bog'lanasizlar. Ushbu MX-imiz kimga yoqqan bo'lsa, telefon qilib olasizlar. Kela. 33 oxiri deyapti. Variant bankka deyapti. 1.5 ming bilan chiqsa bo'laveradi. Hammaga rahmat. 13-yilda ishlab chiqarilgan, 2013-yilda ishlab chiqarilgan Matizimiz. MX mi? MX. MX Prostoy konditsioner. Motor holatlarini ko'rib turibsizlar. Rasxodlari yo'q-a? Yo'q. Benzinmi mashina? Benzin 84 ming yurgan. 84 ming yurgan. Kraska petnolari? Mashina toza. Malades. Balon holatlari ozuncha yurgan, lekin holati yaxshi. Bunchalik razmer. Prosto dedik, mana ko'rib turibsizlar, abshka holatlarda sveratlarimizni, abshka holatlari ham yaxshi. Tak, suva holatlari ham juda ham yaxshi. Chexollar kiydirilgan ekan, sidinamizga qimmatga o'rindiladi. Tom qismlarini ko'rib turibsizlar. Tarpedalar. Prabegini 84 ming dedi, eng qizig'i. Orqa tomon suya qismlarini ko'rsatib o'tsam. Yaxshi. Mashinamiz aytib o'tganimizdek benzin dedik. Zapaskalari ham tushmagan ekan daje. 13 razmerli balonlar, qozon holatlari ko'rib turibsizlar. Va chol holatlari. Aka, necha pul deyapsiz buni? Buni 47 kam bor aka. 47 kam bor. Bozor necha pul qildi? Endi keldi aka bo'lsin. Ha, endi keldilar. Variant bankka kelishsa bo'ladimi? Bankka kelsin. Necha pul bilan kelsa? I barteriga kelishamiz. I barteriga. Qanaqa mashinalarga? Devo Liboyga. Devo Liboyga. Bankka necha pul bilan chiqsa bo'ladi aka bunga? Bankka bo'lar 35 million pul beradi. 30 million, 35 million. Bo'lsa chiqaveradi. Qayta mashinasi aka bu? Bu o'zimiz madaniyatniki. Madaniyatniki. Nomeringizni yozib qo'yamizmi? 93li. 93li? 065. 065. 48 48. 48 48 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bog'lanasizlar. Kimga shu MX Prostoy Matizimiz qiziq bo'lsa, bemalol telefon qila olasizlar. Akamiz o'zimizni madaniyatli mashinasi deyapti. 30 million 35 millionga bankka chiqaveradi siz uchun. Hammaga rahmat. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matizimiz best. Kapot holatlarini ko'rib o'tadigan bo'lsak.
Kondisyoner gazlarımız var, mato. Rasxodlari yo'qmi? Kraska petnolari qanaqa? Toza, rixtovkasi bor. Rixtovkasi bor, lekin kraskalari toza. Balonlarni o'tirishlar yaxshi, ozmuncha yurgan. Tak, abishki holatlarni ko'rib turibsizlar. Besvoy holatlari. Aka, buni necha pul deyapsizlar o'zi? 4200 deyapsiz. 4200 kami bor. Variant bankga chiqsa bo'ladimi bu bilan? Variantga bermaymiz. Bank bo'lsa o'zi pulimizni bera oladi. Bank bo'lsa bo'laveradi. Orqa tomon qismlari va tom 2000 dinamiz. Chexol bilan o'ralgan 2000 puli borga bankga chiqaveradi. Qayerda mashinasi aka bu o'zi? Shahar. Shahar mashinasi. Probegini qancha dedingiz aka? Ko'rmayapman. 337. Juda ham yaxshi. Dehqonchilikmi aka? 20-15-kun. Mashina akamiz o'ziniki ekan, dehqonchilik. Men qizim. Dehqonidan so'ragan obunachilarimizga qozon qismlari, zapaskalarimiz yo'q ekan. Balonlari yangimi? Ha, yangi. Gaz balon? Ha, yangi. Gaz balon ham yangi. Tak. Mana bu tomon ko'rinishlari. Mayalarda chichi ko'tarilib qolgan. Best. Nomeringiz yozib qo'yinglar aka. 90-254-50-21. O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bog'lanasizlar, hurmatli obunachilarimiz. Aka, buni oxirida qancha bo'ladi? Kelishtirib kelishaveramiz, qilishaversin. Kelishaveramiz. Telefonda kelishaveradi, ha, shu. 153 berasizmi? Gap yo'q, gap yo'q. Mana hurmatli obunachilarimiz, qiziqadiganlar bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar, kamaytirib beraman, deyapti. Hammaga rahmat. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Best Matizimiz. Aka, oldini ochaveraman. Mashinamiz gazga ham, benzinga ham yuraveradi. Konditsioneri yo'q. Ko'rib turibsizlar. Kraska holatlari qanaqa aka? Kraska 30% kraskasi bor. 30% kraskamiz. Balonlarimiz yaxshi. Ozmuncha yurgan. 30% kraskamiz bor. Abshka holatlari yaxshi. Va suvay holatlari. Sirashni kaltalari yo'qmi aka? Kaltagi yo'q. Mashinani umuman kaltagi yo'q. Ichkari qismlaridan tarpeda mana ko'rib turibsizlar, barlarimiz yo'q ekan. Sidinalarimizga chexollar o'rilgan, tom qismlari yaxshi. Mashinani ko'rib turibsizlar, suvay holatlari. Nech pul deyapsizlar aka buni? Pulini nech pul deyapsizlar? 3700 kam bor. Variant bankka? Banki bormi? Qancha bilan bu? Mashinamizda banki bor deyapti. Ko'rib turibsizlar, zapaskalarimiz yo'q ekan. Balonlarni o'rab qo'ygan ekan, tanaqqalar. Hozir qancha berib bu bankni davom ettirib ketsa bo'laradi aka? Hozirmi? Grafik ko'rsatayapti. Bo'laveradi, zo'r bo'lardi. Mana oy, may oyi to'landi mana. May oyi to'ladi, keyingi oyda mana iyuldan to'lanadi, 6-oydan. 500 2000 to'lanadimi? Yo'q, mana 2 million 48 ming to'laydi. Keyin uji kamayib ketaveradi. 6 oylik qolgan. 6 oylik qolgan. Hozir buni qanchaga o'tkizsak bo'ladi buni aka? Nimasini? Mashinani-da. Qachon oldindan mancha berib turib, keyin bankini o'zini zo'rlaveradigan bo'lsa. Shu 3700 dan bo'lsa 2900 bo'ladimi? Hisob bo'ladi. 2900 ga bo'laveradimi bu? Keyin bu yog'ini o'zi to'lay olsa bo'laveradi. O'zi to'lay oladi. Bo'laveradi. Keyin nomeringizni yo'lda qilib beramiz. Yana ham yo'lda qilib beramiz, ha, kelishib. Kelishib, xudo xolasa. Bo'laveradi. Nomeringizni yozib qo'yinglar aka. 97-lik. 97-lik. 995. 995. 0111. 0111. Elektrasini yozib olaring, uni antenna chiqmay qolsa-da, chiqmay qoladi, o'zi. Bo'laveradi. 90-lik.
90 li. 620 tur. 620 tur. 16-11. 16-11. Qiziqadi yonlar bo'lsa telefon qilib bo'lmasa. Qayerda mashinasan aka bu? Shaharda mashinasi deyapti. Telefon qilib bo'lmasa, tayyor banka borida. Kelishtirib beraman deyapti. Aytilgan narxlardan ham ancha tushib beraman deganmiz. Ko'ringlar akalar. Mana hurmatli obunachilarimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan Matiz rusumli avtomobilimiz. Pozitsiyamiz best. Motor holatlari, konditsioner, gaz. Rasxodlari yo'q aka? Rasxodlari? Yo'q, rasxodi yo'q. 350 ming yurib bo'lgan. Kraska holatlari? Kraska holatlari. Kraska ikkita joyda bor. Qichilingan joyda, sepilgan holatlari. Ikkita joyda bor. Qolgan holatlari yaxshi aka. Strashni kaltalari yo'qmi? Yo'q, kaltagi yo'q. Manolarni ko'rib turishlar, ozuncha yurgan, lekin holati yaxshi. Boshlanchida akalarimiz gaplashib o'tirib turgan, shuning uchun bezda qilmadim. Tashqaridan ko'rsatib beraveraman. Orqasini shunday tortaringlar. Aka, buni bo'ladigani qancha? 4 mingga beramiz aka. 4 mingga beramiz. 42 deyapsizlar, 4 mingga beraveramiz aka. Bariyam bankka chiqadimi? Yo, naqdga. Faqat naqdami? Qayerda mashinasi bor aka? 6 ko'ldik. 6 ko'ldik. Nomeringizni yozib qo'yaylik. 93 li. 63 O'zbekiston vaqti bilan telefon qo'ng'irasi hurmatli obunachilarimiz. Sizlarni tashqaridan ko'rsatib beraman. Deflektorlarni almashtirib, AMG deflektorlar qo'yib qo'ygan ekan. Ichkarida o'tirishgan uchun bezda qilmadim. Qiziqadigan bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar, kelishtirib beradi akamiz. Turib, kulib, turib gapirmaysiz. Siz chiqib qolaman. Qayerdan chiqasizlar? 2015 yil ishlab chiqarilgan tizimimiz. 2004 o'zi. Ha, o'zi 2004. 2015 gazlari. 2015 gazlari. To'rtta balon yangi. Gazga ham, benzinga ham yuradi. Rasxodlari yo'qmi? Balonlari yo'q. Balonlarni ham ko'rib turibsizlar. Balonlari yaxshi, zo'r. Motorlari bilan balonlari vafshe zo'r deyapti. Ichish holatlari ko'rib turibsizlar. Bu kraskasi o'chadimi buni aka? O'chirdi, o'choradi. Kraskasi o'choradi deyapti. Uchtasi bo'lsa o'choradi. Strashni kaltalari yo'qmi? Kalta yo'q, oldorqa butun. Oldorqa butun. Mashinaga gap yo'q deyapti. Chexollari yo'q, tom qismlari. Akamiz ro'zg'or bo'lib, faqat taksi qiladigan mashina deyapti. Ey, muhim shuvalari butun ekan mashinani. Gap bo'lishi mumkin emas. Orqasini kalitkami aka bu? Kalitga ochamiz. Nech pul deyapsizlar aka buni? Buni endi hali reklamagayu. Endi o'z ma'da 26, 27 dan xatyapmiz. Nimaga 24 ga beramiz? 24 dan ham tushib beramiz. 24 dan ham tushib beraveramiz. Variant bankka? Yo'q, unaqa narsa yo'q. Naqqa. Naqqa ishtiriga. Naqqa ishtiriga bo'lsa, reklamaga eng arzon narxlarda 24 deyapti. Undan ham tushib beramiz. Zapaskalarimiz bor ekan. Orqa tomon qismlari ham zo'r deyapti. Variant bankka yo'q dedingiz. Yo'q, naqqa. Oxiri qancha aka buni? Og'irini aytsam yana telefon so'rashadi-da, og'ir qancha deb. Yo'q, aka, mana shu 23 ham yo'q aytdim. 23 yarim og'ir, ha? Undan tushmaysiz vobshe. Yo'q, mana o'zidan ko'rayapsiz mana. Nomeringizni yozib qo'yaylik. 93-lik. 93-lik. 413 mida? 413. 413. 0202. 0202. Yana bittasi 493-lik u ham. 93-lik. 428. 428. 33-34. 33-34. Qayerda mashinasi bor aka? Bu anaqa turma qamoqxonani oldida. Turma qamoqxonani oldida, shahardagi, короче. O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bog'lanasizlar, hurmatli obunachilarimiz. Kimga shu MX Matiz'imiz yoqadigan bo'lsa, bemalol telefon qilib olasizlar. 23.5 oxiri. Undan kami yo'q.